do'stlar, 220 da ishlaydi. 6 kilovatli motor, 8 ta pichoqi bor ekan, drabilkalar, har xil yemlarga. Nosir aka, bu qanaqa yemlarning drabilkasi? Bu universalimiz. Hamma ko'l quroq. Donda hamma turini, hali mardayli, qolamaganlarga ham chiqaradi. Maydala beraveradi. Necha pul deyapsiz buni? Vakumli 3 million 400 ming. 3 million 400 ming so'm. Bunisi bunisi. 200 ming deyapsiz, bu ham shunaqa. Vakumi juda kichikroq xolos. Vakumi kichikroq. Motor necha kilovat ularni? Motor ikkovi bir xil, 6,5 kilovat. Ikkovi 6,5 kilovat motori. Bularchi bularsiz, bular necha pullar? Yo, motorlar hammasi 6,5 kilovat mashinalarni. Ha, narxlarchi? Mana u narxi 2 million 700 ming. Bu boshqacharoq ekan, sal lakmi? Bu ham kuchaytirilgan, ustunlik deb aytganda. Bunisi? Bunisi oddiydan 2 million 600 ming bu. Bu mana ichi o'sha oldingi formasi. 2 million 600 ming so'm. Ana nisi chekkadagisi. Kichagidi. Eski yupiski. Ha, lekin obrotlar ham yo'q. Zo'r motori, o'ris motorida. Ha. 2 million 200 ming. 2 million 200 ming so'm. 2 million 200 ming so'm do'stlar. Buni langar bo'ladi, mana bu yerda langar deyishadi, taxta bozor o'tkazibdi. Ha, metan bor. Bu tomon Marlonga qarab ketiladi. Kimgadir qiziq bo'lsa, Nosir aka nomerlarni pastga qoldirib ketyapman. Tepada ham uni bor ekan hozir. Nomerlari 91657-2148. Aloqaga chiqib ko'rasizlar, kimga kerak bo'lsa. Dastavkani O'zbekiston bo'yicha kelishilgan holda o'zlarga qolasizlar.